20 yil oldin tushungan narsamni 1 daqiqada aytib beraman. Allergik astma, nafas chiqishi, yuqori qon bosimi, surunkali gastrit kasalligidan qiynalganimda, kasallikdan tuzalaman deb 100% shifokorga ishonganman. Va oddiy doridan topilishi qiyin bo'lgan qimmat dorilarga va ulardan gormonlargacha o'tganman. Lekin sog'lig'im yaxshilanmagan. Bir shifokordan ikkinchi shifokorga, ikkinchisidan uchinchisiga borganim bilan dorilarning nomi o'zgargan, ishlab chiqaruvchi zavodi yoki davlati o'zgargani bilan sog'lig'im o'zgarmagan. Shifoni dorixonalardan, dorixonadagi polkalardan qidirganman. Aslida shifo ona tabiatda, shifobaxsh giyohlarda, to'g'ri ovqatlanishda, jismoniy faollikda hamda o'y-fikrlarni nazorat qilib, to'g'ri ijobiy fikrlashda ekan. Siz uchun hech kim kurashmaydi. Siz uchun hech qaysi shifokor, hech qaysi tabib, hech qaysi professor, hech qaysi akademik kurashmaydi. Sizga yagona yordam beradigan inson bu sizsiz. Dori ukol insonni davolaydi, to'g'ri, lekin u sizni sog'lom qilmaydi. Salomatlikka erishish bu doimiy mehnat, nafs bilan doimiy kurashish, sabr qilish bilan iboratdir. Siz ham o'zingizga savol bering. Yana qanchagacha dori ichmoqchisiz? 5 yilmi, 10 yilmi, 20 yilmi? Va bu qaysi joygacha olib bora olasiz? Va shu paytgacha qanaqa natijalarga erishdingiz? Dori ichganda yaxshisiz, ichmaganda haliga ahvol. Balki shifoni tabiatdan, tabiiylikdan qidirgan yaxshiroqdir. Turmush tarzingizni o'zgartiring va salomatligingizga e'tiborli bo'ling. Siz bilan Sobir Said bo'ldi. Salomatlik yo'lida birgamiz.